mashinasini remont qildirdi yoki qandaydir bir uyda bir uydagi bir jihozni remont qildirdi-da, puli yetmayapti, xijolat o'tiribdi. 10 so'mlik narsaga 8 so'm puli bor ekan, yo'q. Kvadrati manchadan. Ha, albatta sizlar mehnatingizlar, ixtiyoringizlar, xohlamasanglar qilmay qo'rasizlar. Lekin mana shu hunaringizda ozgina ihson qilib qo'yinglar. Qo'l qoqqandan keyingisidan hunaringizdan ihson qilinglar. Hammaga emas. Shunga muhtoj bo'lgan odamlarga. Tabiblar bor, doktorlar bor. Ish vaqtingiz tugab qolgan bo'lsa ham priyom qilib qo'yavering. Ko'ryapsiz shu qo'li kalta, shu o'chib kutib turib taligi odam. Demak, tanish bilishi yo'q sizga shunday bezo'chilik kirib ketgani. Ko'rinib turib turangi ro'ydan kiyim kechagidan doktor birodalar ehson qilib qo'yavoringlar. O'sha bitta qilgan ukolingizga pul olmay qo'yavering. Alloh uchun ketavering amaki, aximizga duo qilib qo'ysangiz bo'ladi. Devor o'ringlar. Va har bitta xunar egasi o'ziga tegishli gap chiqarib olsin shu yerda.